Aziz do'stlar, sizlar ko'rib turganingizdek, Matiz bozoriga ham keldik. Akkumulyatori, Matizda mayda bo'ladi mana. Krossing ishlaydi, ruchkalik, bu yerlar oq bo'ladi. Konditsioner ishlaydi, konditsioner ishlaydi. Traskasi qayerga bor buni? Polni radnoy mashinacha. Polni radnoy, hamma joyi. Balonlar 13 razmerda qimmat balonlar taqilgan. Bamperlari qora qilingan, base o'zi mashinamiz, lekin prosto emas, prosto qora qilib qo'yilgan. Yıllar pardacı takılgan barçası. Tanirofkada görünüyordu. Aziz izler, bizler Damazlar Katori ham yetip geldik. 12. yılda işlep çıkarılgan Damaz avtomaşinası. Lekin matvi kılıngan ekan. 3 talik tanirofka vurulgan maşinaga. Aziz do'stlar, sizlar ko'rib turganingizdek, Matiz bozoriga ham keldik. Hozir Matiz bozoridan narxlar bilan tanishtirib o'tamiz sizlarni. Sarig'idan, oqidan, barchasidan, qimmatidan, arzondan barchasini ko'rsatamiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Matizni namoyish etamiz. Prosoy ekan, o'sha motorxonasi bilan tanishib o'ting. Akkumulyatori Matizda mayda bo'ladi mana. Stolik. Antifriz bachokchasi. 100 mingga yurgan. Görüşeceğiz mümkün. İç görünüş yani prosto inatçılar ana. Kuruçkalik bu yerler ok bilada. Lüks geçse pol ne yapışka bilada. Prabeyi bir kuruk yürgan. İç görünüş bilen tanıştı. Üçünün üçüste gelişti bir ama. Lattalar taşa koyuyor. Panelin üstüge. Çıxol. Çıxol yok. Lekin polik taşlangan ikan. Jalyuzi pardachalar tashlangan orqasiga. Hozir egasidan narxni so'rab olamiz. Aka, qancha deyapsiz mashinani? Qancha deyapsiz mashinani? 3300. 3300. Skidkasi bor. Skidkasi bor. Kraskasi ayting, qaylarga kraskasi bor. Kraska, shu farq qil kraska qilib chiqilganda krugovoy. Ha, krugovoy. Zanglar, zanglar olib chiqilgan. Yil 2012. Probeg bir kurak bo'lgan ekan. Qancha qilib berasiz? 2800, 2700 lar to'g'ri keladimi naqdga? Yo'q, yo'q. Pulga to'g'ri kelmaydimi? 3100 ta. Avtokredit deb qilib berasizmi? Yo'q, yo'q. Bunaqa variantlar yo'qmi? Variant. Hurmatli kanalimiz a'zolari, sizlarga aytib o'tganimizdek, Matizlar qatorida Matizlarni ko'rsatishda davom etamiz. Sariq Matiz sizlarga namoyish etamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan, metan gazlari qo'yilgan, gidravlika bachokchasi, konditsioner ham bor ekan. Base aka bu. Konditsioner ishlaydi, konditsioner ishlaydi. Sariq rangi taksiga tayyor qo'yilgan 13 razmerli shirok balonlar. Orqa ko'rinishini ko'rsatamiz. Xursalni faralar qo'yilgan, orqa tonirovka qilingan, yo'llar pardacha qilingan, shoxchasi bor. Lasetti turib qo'yishgan ekan. Lasetti birinchi paysdan rulda turibdi. Spidometrini ko'ramiz. Uch kurib yurgan ekan. Mashina uch kurib yurgan ekan. Qaychi ko'rinishi, lekin yaxshi turibdi ichki ko'rinishi. Mana chiqol qilingan polik, qora rezin tashlangan orqalari. Metan datchiki bu yerga. Barchasi knopkada. Base 4 porshinli mashina. Metan balonu ko'rsatib o'tamiz. Bagaj yo'q ekan. 65 litrlik metan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Taksiga tayyor, sariq rangli olib haydashingiz mumkin. Aka, qancha deyapsiz buni? 3000 deyapsiz. 3000 deyapsiz, kam bora? Variant qilib berasizmi? Vik ko'p. Faqat naqdga. Oxirini aytasizmi? Udar yok mu için fakat sarık kılınca ne udar bor mu? Arkasında udar bor. Arkasında udar bor bagaj tarafta. Metan 65 aylık koyuluyor. Uç kuruk para bege. 3000 yana kilistir bir adla. Arkama dostlar Matizlarını görüşte devam etmemiz. Matizlar Katoru'da ana 2014 yıl dediniz mi? 2014 yıl işlep çıkarılgan 3 aylık Matizini görüştüğümüz sizlerle. Öyüce gidravlikası bu. Kansan Erkan. Kansan Erkan bu arada. Kansan Erkan. Gidravlika Kansan Erkan. Haması bu. 3 aylık matisimiz. Yön görünüşlerini görürseniz. Hankook. 14 balon, 13 mi? 13 razmerde. Hankook balonları takılgan.
Görünüşü iki de olding knopka, orkaları üç noy iken. Tablosu 70. 70 kilometre yürüyen. Maktafonları bor. Disk oladı maktafonu. Arkanlar torpedanın üst kısmı görünüşü. Salon kısmıyla tanıştıramız. Acayip görünüşü durup 4. yıl. 77.000'de probik, kamrok yürgen iken, çikol takılmagan, salafanı bu, poligam yok, kora rezim taşlangan. Görüşünüz mümkün. Orka görünüşlere. Bagaj ham açık iken, numarı 912. Zapaska, zapaskası kuyulgen iken. Marhamat, orqalar xurstalni stoplar qo'yilgan. Kalpaklar, zavodchi o'zining kalpaklari. Salafonlar taqilgan. Akil 2014, probegi 77000 turgan ekan, halol yurgan. Kraskasi qayerga bor buni? Polni radnoy mashina. Polni radnoy, ana joyi. Oxiri qancha bu mashina? 4.5. 4.5 deyapsiz. Bir nima aytib berasiz? Avtokredit, Viku. Avtokredit qilib beramiz. Bank orqali. Avtokredit qilib berasiz. Viku qilmaydi. Bilmayman. Marhamat do'stlar, Matislarni ko'rsatishda davom etamiz. Rangi juda ham ajoyib ko'rinishda. 2000 yil aka mashin? 2014 yilda ishlab chiqarilgan 3 porshinlik Matis avtomashinasi. Prostoy ekan. Balonlar 13 razmerda qimmat balonlar taqilgan. Ichki ko'rinish bilan tanishib o'tamiz. Kinopka emas, ruchnoy. Tirzani ko'l bilan ko'tarib tushirasiz. 98000 km yurgan, bir kurga yaqinlashib qopti. Ishlari juda ham ajoyib turibdi, ko'rishingiz mumkin. Torpedalarning ustki qismi, magnitofonlar, konditsioner yo'q, prostoy chunki. Ichki ko'rinishi, orqa sidinalar, chiqol taqilgan mashinamizga. Kardina degan firmanın çikollardan tokulgan polip taşlanmagan qorar içini bor. Marhamat, orqa ko'rinishlari. Qanaqa gazi bor aka? Benzin. Toka benzinda yurgan, ha? Kraskasi yo'q, ha? Kraskasi yo'q ekan, 4-yil toza, chiroyli rangdagi Matiz avtomashinasi. Narxini qancha deb opsa aka buni? 4400 kelishdi. Bir kurga yaqinlashibdi, probegi. 4400 yana kami bor, ha? Avtokredit qilib berasiz, ha? Vikupga bermaysiz. Vikupga ham berasiz, ha? Yarmini bersanglar, yarmini 6 oy mobayniga. Narxi ozgina qimmat bo'ladi. Matizlarni ko'rsatishda davom etamiz, marhamat. Obzori bilan tanishib o'ting. Bamperlari qora qilingan, base o'zi mashinamiz, lekin prosto emas, prosto qora qilib qo'yilgan. Motor xonasi bilan tanishamiz. Gidravlika, konditsioner, motori base, 4 porshinlik akkumulyator. Yangi farlardan, yili 2017 yil ekan. Qimmat balonlar va kalpaklar taqilgan mashinamiz base, buni ko'rishingiz mumkin. Ichki ko'rinishi. Eshik qulab qo'yibsizmi aka? Qulab qo'yibsizmi eshigini? Toching. Ichki ko'rinishi. Barchasi kinopka elektronika. Metani ham bor aka? Metani? Metan datchiklari. Sparkler taqilgan. 82000 km yurgan ekan. Ishlari juda ajoyib turibdi. Marhamat. Yo'li pardacha taqilgan. Tonirovka emas. Chiqol taqilgan. Puligi yo'q, qora rezin tashlangan. Ichki ko'rinishi ajoyib, bizdan emas, reklama qilaman. Barlari qo'yilgan, ichki ko'rinishi ham zo'r mashina ekan. Buyerlarga nikillar qo'yilgan. Mana bu yerni best o'zi boshqacha rangda bo'ladi, nikilli, bular qora qilishgan u bamperni obzorga qo'shib yuborishgan. Shu orqali ajoyib bitta kelgan mashinamiz. Orqalari xurstalni, bu yer esa tonirovka qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Yo'llar pardachi taqilgan barchasiga, tonirovkada ko'rinyapti. Avarenkalar bu yerga, ko'rishingiz mumkin. Matislarni bu yerga bo'lardi avval. Ko'rinishi shoxcha ham taqilgan ekan. 2017 yil dedi zaka?
80 metre yurgan. Orqa eshigi kraskasi bor. Mana ko'rishingiz mumkin, mana bu yerga bitta fastasi bor. Mana bu yerga kraskasi bor ekan, mana bu eshik kraska bo'lgan ekan. Qancha deb olsak ham shundan? 5300 kam bor. Kam bor. Variantga berasan. Avtokredit. Avtokreditga beraman. Vikupga bermaysiz? Yo'q, vikup. 580 metre yurgan. Oxiri qancha bunaka? 5000 qilib beramiz. 5000 ham arzon bo'lmaydi. Marhamat, ko'rishingiz mumkin, matislarni ko'rsatishda davom etamiz. Sariq qilingan, taksiga haydashga tayyor qo'yilgan, firmaga ham taqilgan mashina. 5000 tan gazlari bor ekan, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, 3-talik. 3-talik aka, 5 emasmi bu? 3-talik mashina. Balonlar 13 razmerdan, kalpaklar taqilgan, ko'rishingiz mumkin. Ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz hozir. Bu yerga parda chita qilgan ekan. Oldi ikkitasi kinopka, orqalari shunday ekan. Mashinamiz 652 ta turibdi. Tablosi. Bu yerga qora qilingan ekan. Bu yerga qora sepkanmizmi aka? Qora tepilgan tarpeda va eshiklar barchasiga qora rang sepilgan. Mikrofoni pioner ekan. Propan metan, metan. Mana metanni datchikki, poliga chixoli qora rezin tashlangan. Avvalan rang oq bo'lgan ekan, hozir sariq qilishgan. Rahmat. Xurustalni stoplar qo'yilgan. Mana bu yerlar mana ko'rsingiz, zanglagan va taxlanmagan. Ishi bor mashinani. Buni arzonroq. Mashinani udari yo'q ekan, faqat sariq qilingan, zanglarni olsa, taxlab haydasa bo'ladi. Aka udar yo'q ammo shundan. Faqat sariq qilingan, o'ra zanglari bor ekanda, mana bu yerdagi zanglari bor. Probegi ancha yil qo'ygan ekan. Ha, metan bor. Metani bor. Narxi 300 million. 300 million kami bor, ha? Variant qilib berasizmi yana? 1.5 bersalar, yarmini, yarmini keyin gaplashamiz. Naqdga qancha? 2.5 lik berasizmi? Naqdga 2.5. Naqdga 2.5 lik berishar ekan. Marhamat, murojaat qilishingiz mumkin. Aziz do'stlar, bizlar Damazlar qatoriga ham yetib keldik. 2020-yilda ishlab chiqarilgan Damaz avtomashinasini sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ko'rinishi. Xo'sh, mashinamiz 81 ming kilometr yurgan. Mana bu yerda ko'rsatgan, boshqacha qilingan ekan. Bar qo'yilgan. Hamat ko'rinishi rulga chiqib taqilgan. Bu yerlar salafan qilingan, shu ustidan salafan qilingan. Chirkin dog' bo'lmasligi uchun chiqol tashlanmagan, poligon qo'yilmagan, faqat rezin taqilgan. Rezin qo'yilgan. Balonlar 13 razmerda shirok qo'yilgan. Hamat. Obzorini ko'ring, orqa tarafdan. Baytilni qo'yib suv qo'yib. Ko'rinishi. Qarabaga aynan biz. Normal. Akil 2020-yil, ha? Polni radnoy. Kraska, qayerga bu kraska? Stomonga. Qayerda bu eshik? Yo, eshikni ana ber, ana ber, stoyka, ana joy 100 dan shuni. 100 dan bo'lgan kraska. Pasni ismatlo qaymagan o'zini rangi. Metan bor, ha? Metan bor, 13 balon. 13 balon. Narx qancha bunaka? 6800 so'raymiz, yana kelishamiz. Avtokredit qilib berasizmi? Faqat naqd qilaman. Avtokreditdan bo'ladi. Vikupchi. Vikup. Yo, vikupga yo'q. Mas, oxiri qancha bunaka? Oxiri kelasanmi? Boshini ko'rib ustiga. Aziz do'stlar, Damazlar qatorini ko'rsatishda davom etamiz. 12-yilda ishlab chiqarilgan Damaz avtomashinasi. Lekin matvi qilingan ekan. Juda ajoyib ko'rinishda, marhamat. Yaqindan ko'rsatib o'tamiz sizlarga. 2012-yil, 13 balonlar taqilgan. Hozirda ko'rinishlarini ko'rsatsangiz. Orqa stoplari ham matvi qilingan ekan. Egasi o'zi taxlab qo'ygan. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Hozir quflab egasi ketibdi. Mana sizlarga ko'rsatish uchun egasi bo'lmasa ham syomka qilyapman. Narxini kesakin sizlarga aniq qilib narxini aytib o'taman. Lekin juda ham chiroyli turibdi mashina. Marhamat, mashina bir kurib yurgan ekan.
110 ming tam shunday turib stavl bo'lsa 13 balonlar qo'yilgan matvi qilingan mashina. Marhamat kanalimiz a'zolari, Damazlar qatorini sizlarga ko'rsatsak davom etamiz. Damaz 1. Nam Damaz 1, keyingilari Damaz 2. Oldi sal boshqacha bo'ladi. Xo'sh, hozir ko'rsatamiz sizlarga. Kalpak 13 balonlar qo'yilgan. Shiroki, marhamat ko'rishingiz mumkin. 175 ga 70 razmerda 13 balonlari. Bu yerlar silofan qilingan ekan. Shukalari. Mashinamiz 235 ming kilometr yurgan. Rul ham boshqacha bo'ladi. Damaz 1lar. Magnetofon qo'yilgan. Bu yerga dukkacha qo'yilgan ekan, torpeda qismi. Ichki ko'rinishini ham ko'rsatamiz sizlarga. Chiqol taqilmagan, polik esa qo'yilgan, rezinka ham tashlangan. Sizlarga bir ma'lumot aytaman, mashinamiz tonirovka qilingan. 11 millionlik razrshinasi ham bor ekan bu yilgacha. Polni tonirovka qilingan. Mana bu yerlar pardachi emas. 3-chi sizdanasi yo'q, bemalol bagaj qilib ishlasangiz bo'ladi, mana tonirovkasi. Mana ko'chadan ko'rinishi, mana ichkaridan. 100 talik tonirovka urilgan mashinaga. Qomat ko'rsangiz mumkin. Orqa qismlari. Tonirovka qilingan aytib o'tganimdek. Avtotop kanalimiz nomi. 2006 yilda ishlab chiqilgan. Nechta yurgan aka? Probegini ayting aka. 2,5. 2,5 kurug yurgan. Kraska, kraskasini ayting. Kraskasini ayting. Paslar zanglar olingan, pastki qismlarni tepasi radnoy. Narxini ayting, narxini. 4200 yana gaplashamiz. 4200 yana gaplashamiz. Kami bor. Variant qilib berasiz. Beraman. Kreditga bo'lmaydi, barter qilib beraman. Oxiri 4200 men tushasizmi? Tushaman. Tushasan. Barter qanaqa mashinangiz bu? Marhamat kanalimiz a'zolari, Damazlar qatorini ko'rsatishda davom etamiz sizlarga. 2016 yilda zaka. 2016, 2016 yilda ishlab chiqarilgan Damaz avtomashinasi. Avzor bilan to'liq tanishib o'tamiz. 13 razmerdagi balonlar taqilgan. Ichki ko'rinishi bilan tanishing, afshukalari yaxshi holatda turibdi. Bu yerlarga qora dog' tekkan ekan. Qomat, torpeda qismi, shofir qismidan ham sizlarga ko'rsatamiz, metani bor. Mashinani. Orqa sidnalari, 3-chi qator sidnalari ham turibdi. Mana bu yerga kuz birkasi bo'ladi. Ko'rsangiz 2017 ekan. 16 oxiri chiqqan, 17 kuz birkalari bilan chiqqan. Xo'sh, mashinamiz va metanni sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, metan balloni bor. Orqa qismlari. Ichki ko'rinishi. Marhamat. Shofir qismiga o'tirib ko'rib o'tamiz hozir. Yo'llar uchkalik. Probegi 82 ming kilometr yurgan ekan. Ichki qismlari ajoyib turibdi. Kraska shu yer bo'lganmi aka? Ana shu yerda. Eshikchi? Eshik ana shunday bo'lganda. Faqat shu yer, ha? Boshqa joyga ham pitna bormi? Yo'q, yo'q, boshqa yo'q. Faqat shu yer. 2016 yil kuzov berkan, 17 chiqqan ekan. Shunaqa. Narx qancha? Narx qancha buni? 6000. 6000 kami bor ha yana. Bir nima beraman. Variant qilib berasizmi? Avtokredit. Avtokredit qilsa bo'ladi. Avtokredit qilsa bo'ladi. Barter ham bo'laveradi. Barter ham bo'ladi. Bu mana bu yerga qochoqchasi bor ekan. Ko'rsangiz, kraskasi to'kilgan. Nomerni ayting. 93. 243 245 55 bo'ldi.